Kecha, ya'ni 9-sentyabr kuni uzoq kutilgan iPhone 16 seriyasining taqdimoti bo'lib o'tdi. Yangi iPhone 16 smartfoni qora, pushti, yashil, oq va ko'k ranglarda chiqarilishi ma'lum qilindi. Narxlarga keladigan bo'lsak, iPhone 16 799 dollardan, iPhone 16 Plus esa 899 dollardan boshlanadi. Boshlang'ich xotira sig'imi 128 GB'ni tashkil etadi. Bunda eng katta o'zgarish yangi tugmachada bo'lib, ushbu tugmacha kamerani boshqarishga yordam beradi. Masalan, kamera kontrol tugmachasi orqali zoom qilish ancha osonlashadi. Bu tugmacha nafaqat texnik, balki dasturiy yechimlar bilan birga ishlaydi. Tugmachani bosish kamerani yoqadi. Uzoqroq bosib turilsa, video yoza boshlaydi. Bundan tashqari, bu tugmachani tezda foto va video sozlamalarini o'zgartirish uchun ham ishlatish mumkin. iPhone 16 Pro 603 dyumli 120 GHz'li ekranga, iPhone 16 Pro Max esa kattaroq ekran bilan 609 dyumgacha kengayadi. Bu ekranlar iPhone'lar tarixidagi eng sifatli va tiniq ekranlar hisoblanadi. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, qurilmaning titan korpusi chizilish va boshqa turdagi zararlardan yaxshi himoyalaydi. iPhone 16 Pro tarixdagi eng uzoq zaryadsiz ishlash muddatiga ega bo'lishi aytilmoqda. Smartfonning yangi seriyasi yana turli qulayliklarga ega. U Apple Intelligence sun'iy intellektiga ega. Kamerani biror narsaga qaratsangiz, u sizga o'sha narsa haqida barcha ma'lumotlarni taqdim qiladi. iPhone 16 taqdimotida Apple Intelligence va yangilangan Siri tizimiga alohida e'tibor qaratildi. Siri endi ko'proq turdagi so'rovlarni tushunadi va ularga to'g'ri javob bera oladi. iPhone 16 Pro ning eng katta o'ziga xosligi 3 kamerali tizimga ega bo'lishidir. Bundan tashqari, uzoq kutilgan 48 MP ultra keng burchakli kamera ham qo'shilgan. iPhone 16 Pro modeli 128 GB xotira bilan 1000 dollardan sotuvga chiqishi, iPhone 16 Pro Max esa 256 GB xotirali versiyasi 1200 dollar turishi aytilmoqda. Eslatib o'tamiz, oldindan buyurtmalar juma kundan boshlab qabul qilinadi. Rasmiy sotuvlar esa 20 sentyabrdan boshlanadi.